Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. İnsanlar bir-birlerine her daim yaxşilik, ulaşışlikni xohlashadi. Bazı paytda bugungi zamonni tili bilan aytadigan bo'lsak, reklama qiladigan, o'zini mahsulotini odamlarga e'lon qiladigan kishilar bor. Ya'ni xuddiki dunyodagi yakka yolg'iz yaxshi narsani odamlarga taqdim qilayotgandek chiqib o'zlarining narsalarini aytishadi. Demak, bu eng zo'r narsa, eng yaxshi narsa deb odamlarga yetkazishlikka harakat qilishadi. Bugun biz hammamizga, bizga dunyoda ham, oxiratga ham foyda beradigan narsani reklama qilishlikni xohladik. Ya'ni ki, ilmni bir-birlarimizga, ilmni yetkazishlikni, ilmli bo'lishlikka targ'ib qilishlikni xohladik. Ilm Alloh subhanahu va taoloning nuri. Allohning nuri ekanligini banda agar his qiladigan bo'lsa, ilmni hech qachon zoya qilmaydi. Ilmni qayerdan, qaysi ko'rinishda bo'lishligidan qat'i nazar olishlikka harakat qiladi. Tasavvur qiling, Robbimizning nuri bizni qalbimizda joy bo'lsa, demak biz ham Alloh subhanahu va taoloning nuri bilan nurlangan inson bo'lamiz. Ilm insonni dunyodagi hayotini go'zal qiladi. Biz bugun foydalanib turgan hamma narsa, oldimizdagi texnika vositalari bo'lsin, yoki bo'lmasa oddiy uyimizda ishlatayotgan chiroqlarimiz, gazlarimiz, hammasi ilmni mahsuli hisoblanadi. Insonlar ilm o'rganishdi, o'rganishlikka harakat qilishdi. Alloh subhanahu va taolo ularga kashfiyotga qobiliyat berdi. Ular insonlarga dunyoda turmushlariga yordam beradigan narsalarni kashf qilishdi. Shu bilan bizni hayotimiz go'zal bo'ldi. Hayotimiz chiroyli bo'ldi. Va ilmni foydasi, ilmni manfaati bu bilan nihoyasiga yetmaydi. Ilmni foydasi ertaga qiyomatda ham yordam beradi. Jannatda eng yuqori darajada bo'ladigan insonlar ilm egalari hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga muvofiq jannatga birinchilardan bo'lib kiradiganlar ilm egalari bo'ladi. Bu mavzuda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan juda ham ko'p hadislarni topamiz. Demak, jannatga birinchi kiradiganlar ahli ilmlar, jannatda eng yuqori darajaga ko'tariladiganlar Qur'on ahllari, Qur'onni to'liq yodlagan insonlar. Ilm shunday narsaki, u o'zini sohibiga dunyoda ham, oxiratda ham najotga, yaxshilikka darajalarga sabab bo'ladi. Birgina Alloh subhanahu va taoloning qavli: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Oyai karimasi hammamizga ilmga rag'bat qilishligimizga kifoya qiladi. Alloh subhanahu va taolo sizlardan iymon keltirgan va ilm berilganlaringizni darajalarni bir necha darajalarga ko'taradi. Bitta daraja emas, bir necha darajalarga, bir necha adadlik darajalarga. Alloh subhanahu va taolo qancha daraja ekanligini aytgani yo'q. Bu Allohning maqomi, Alloh subhanahu va taoloning azamati, buyukligi bilan yuqori darajalarga yuksalib boraveradi. Shuning uchun ham hammamizga, yoshi katta, yoshi o'rta yoshdagi insonlar va xossatan yoshlarimizga qiladigan da'vatimiz, ularni chaqiradigan narsamiz shu: ilm o'rganing. Alloh subhanahu va taolo sizni aziz qiladi. Alloh siz sababingizdan ummatga, xalqqa, vatanga najot beradi. Siz ilm bilan o'zingizga yaxshilik qilasiz. Ilm bilan atrofingizdagi insonlarga yaxshilik qilasiz. Ilm bilan ota-onangizga foyda keltirasiz. Ilm bebaho narsa. Uni talab qilgan narsa hech qachon, ya'ni talab qilgan inson hech qachon xorlikka, pastlikka yuz tutmaydi. Ilmlik inson hayotini go'zal qiladi. Ilmlik inson Alloh subhanahu va taoloning huzurida najot topadi. Innal ilma nurullohi. Ilm Alloh subhanahu va taoloning nuri. Allohning nuriga qarab shoshiling. Allohning nuriga qarab yuring. Albatta Alloh hammamizni o'zini nuridan nasibador bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.